Koreys qaynonam qaranglar nima ovqat qilib berdilar. Grechkadan tayyorlangan vermisheldan ovqat. Вообще yaxshi ko'raman, rosayam yaxshi ko'raman. Eng yaxshi ko'rgan ovqatlarimdan biri. Koreyaga birinchi kelganimda ham shu ovqat juda ham yoqqan. Qani bismillah yeb ko'ramiz. Bismillah. 저거랑 섞어야지. 밀가루. 맛있어요. Yaxshilab aralashtirib yesang shirinroq deyaptilar. 그거 왜 다 버려? Bu ovqatda bodringli kimchi bilan yesa mazali ekan. Dahshat. Bugun Kaz xolamiz bilan uchrashamiz. Lekin Kaz xolam meni erim kelganda uchrashaylik dedi kechasi 9da. Birinchi. Shuning uchun ungacha qornim вообще ochib ketadi. Bu narsa yeb olay desam, qaynonam shuni qilib beraman dedilar. Oson tayyorlanadi deb shuni qilib berdilar. Menimcha ataylab shunaqa ko'p ovqat qilib berdilar. Meni opamni oldida yana ko'pgina yemasin deb. Meni sharmanda qilmasin deb ko'pgina ovqat qilib berdilar shekilli ketishimizdan oldin. Buning ichida marinovka qilingan kim bor. Kunjut barigi va salat barigini ham qo'shib yuborganlar. Juda ham oson tayyorlanadi va вообще mazali. Bu ovqatni retseptini profilimdan topsanglar bo'ladi. Qovurilgan kunjutni yaxshi ko'radigan odamlar shu ovqatni juda ham yaxshi ko'rsa kerak. Chunki bu ovqatga qovurilgan kunjut rosa ko'p solingan. 매실이 없으니까 식초를 한 반 스푼 정도 Agar sizga ham koreyscha ovqatlar va salatlar yoqsa, bizga obuna bo'ling. Koreys qaynonam har kuni yo koreyscha salat, yo koreyscha ovqat tayyorlab retseptini ko'rsatib beradilar. Bu ovqat juda ham shirinligi uchun Koreyadagi oshxonalarda juda ham qimmatga sotishadi. Dietadagi ayol qizlarimiz bemalol yesa bo'ladi, chunki buni vermisheli grechkadan tayyorlangan. Dieta ovqat desa ham bo'laveradi.